Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kishilar bolalarining istimasi ko'tarilgandan shikoyat qilib kelsalar jahlim chiqib ketadi. Shunga ham shifokor, ukol yoki dori kerakmi? Uyda piyoz bor-ku axir. Fikrimni isboti o'laroq bir hayotiy voqeani hikoya qilib beray. Kasalxonada qattiq istima tufayli o'lim bilan olishib yotgan bolani ko'rgani buvisi keladi va holatni ko'rgach darhol bir dona piyoz keltirishlarini so'raydi. Piyozni olib ikkiga bo'ladi da, bolaning har ikki qadami tagiga bog'lab, paypog'ini kiygazib qo'yadi. Ertasiga bola sog'lom holda, hech narsa ko'rmaganday ko'zini ochadi. Paypog'ini tagidagi piyoz parchasi esa tim qora tusda edi. Yana bir voqea. 1919-yilda Misrda qattiq gripp tufayli 40 ming kishi hayotdan ko'z yumadi. Shunda tabobat xodimlari qishloqlarda uyma-uy yurishib, odamlarga yordam berishadi. Chekka bir joyda yashaydigan dehqonni uyiga yetib borishganida hayratga tushishadi. Chunki butun oila sog'-sog' edi. Qanday qilib? So'radi shifokor. Mana, deb posta archilmagan holda o'rtasidan ko'ndalangiga ikkiga bo'lib qo'yilgan piyozga ishora qildi uy egasi. Har bir xonada shunday holat. Bundan hayratga tushgan shifokor piyozni oladi va mikroskopga qo'yib qaraydi. Piyoz qatlari ichi to'la gripp mikroblarini ko'radi. Shundan ma'lum bo'ladiki, kesilgan piyoz mikroblarni o'ziga jalb qiladi va ularni o'ldiradi. Juda oson, lekin juda foydali. Ba'zida oyog'imiz tagida turgan foydali narsani ko'rmaymiz u, uning muqobilini uzoqlardan qidiramiz. Doim sog' va salomat bo'linglar. Xonadoningiz ostonasidan g'am-qayg'u, kasallik va nochorlik aslo qadam bosib kirib kelmasin. Sizlarga uzoq umr va tinchlik, totuvlik tilab doimo duodaman.